'usuldi yalang'och holatda qilsa bo'ladimi agar agar bir masalada aytganmiz lo'nga o'rab olsa yaxshi afzal odobi shu chunki payg'ambar alayhialotu vassalomdan sahobalar so'radilar ey allohning rasuli biz hech kim yo'q joyda yalang'och bo'lsak bo'ladimi deganlarida hech kimi yo'q joyda ham olloh borku dilar olloh hayo qilishlikka eng loyiq zot hammadan ham shuning uchun kechasi isib ketganda ichki kalta shton boru o'shani o'zi bilan yotib bo'lmaydi musulmon odam kechasi uxlaganda ham avrati bekiq yotishi kerak hech bo'lmasa o'sha tungi bir shalvar bilan yotish kerak maxsus kiyim bilan yotish kerak endi hozir zamonaviylar ham chiqib ketdi shunaqa tungi kiyim bilan yotish kerakki avrati bekik bo'lishi kerak kechasi uxlaganda xuddi shunga o'xshab 'usul qilayotganda ham g'usulni odobi bu o'shu lo'ngga o'rab avratiz bekor bo'lsa afzal lekin to'rtta duvolni ichida bo'lsangiz ya'ni o'zigizn shaxsiy uyingizdagi hammom bo'lsa unda zarurat bo'lsa yalang'oc cho'milsa bo'ladi lekin odobi o'shanda ham o'zini avratiga qaramaydi hazrati usmon roziyallohu anhu biror marta o'zlarini avratlariga qaragan emas ekanlar o'shaning uchun hayoliy bo'lgan ekan u birovni avratiga qarash emas o'zini avlotlariga qaramagan ekanlar hattoki biz bitta ma'ruza chiqarundik ko'p ulug'lar ustozlar tarafidan bir dakkaham eshitib oldik er xotin o'sha munosabat paytida ya'ni o'sha jimo paytida yaqinlik paytida bir birlarini avlotiga qarasa bo'ladimi degan masala hop odobi qaramaslik ekan qaramasa bu odobi bo'ladi lekin ittifoqo ko'zi tushib qolsa ham gunohkor emas chunki o'zini ayoli o'zini haloli ittifoqo ittifoqo tushib qolgan tushib qolsa nima gunohkor bo'lmaydi lekin atoin qarab boshqa qilib endi o'rni kelganda aytaman endi iloji yo'q sizroq bo'lsa ham aytaman shariatni shariata nima yo'q bir xilgi erlar ataylab spalniysini hamma tarafiga ayna qo'ydirarkan tushundilariza nima uchunligin bepul kinoda ataylab bunaqa qilish to'g'ri emas lekin bunaqa qilish to'g'riemas biz ana shu ma'ruzada ya'ni erkak va ayol bir birini avlodiga qarasa bo'ladimi deganda ittifoqo ko'zi tushib qolsa gunoh emas deganmiz u qarab boshqa qilib odobi odobi qaramaslik ayolingizdan o'sha foydalaning lazzatinizni oling boshqa qiling lekin o'ziga yarasha u payt u ishda ham odoblari bor ekan va yana o'rni kelganda aytamiz endi shariat iloji yo'q yashirsak bu ilm yetmay qoladi hatto o'sha jumoga kirishayotgan paytda ham bismillohni aytish kerak jumoga kirishayotgan paytda ham nima qilish kerak ekan bismillohni aytishlik kerak va duosi bor jannibni va jannib ma rozaqutani rojim jnib ollohim meni va mana shu ishim sababidan manga rizq qilib beradigan farzandni shaytondan o'zing uzoq qilgin qarang hatto shu jimo paytda ham mana shu duoni aytib odobi shu ekan sunnati shu ekan mana shu odobga rioya qilib bismilloh aytib duosini o'qib keyin mana shu ish bo'ladigan bo'lsa inshaalloh tug'ilajak farzand hayolik bo'ladi odobli bo'ladi ilmga taqvoga tabiati moyil bo'ladi yaqinda bir xoji aka toshkentlik bir xoia xoja aka xudo rozi bo'lsin ustani chaqirib spalniksini hamma tarafini aynay degan bir xililar deyapti bu to'g'ri emas lekin bu to'g'ri ish ishemas tomosha qilar ekanda endi xudo saqlasin ko'zgu ya'ni aks bu to'g'ri emas bu odobsizlikka ki kiradi bu behayolikka ki kiradi atoina o'sha yaqinlik paytida avratga qarash bu odobsizlik behayollik yana bir karra juda ko'p ustozlar e'tiroz bildirdi jon bolam shu bir tarqab ketibdi shu ma'ruza ko'pchilik noto'g'ri tushunib qolibdi hazrati usmon o'zlarini avlatiga qaramaganlarku hayot davomlarida hamma narsani odob bor hamma narsani fatvosi bor taqvosi bor fatvoda ho'p mumkindir fatvoga olsangiz nimalar bo'lmaydi fatvoda bo'laverar ekan desangiz hamma yo'q bo'lib ketaveradi lekin taqvo borku siz bilan man ahli ilm sifatida ommaga taqvoni odobni sunnatni o'rgataylik deb bir shu marg'ilonlik u kishi shu ustozdan ozgina tanbeh eshitdik va to'g'ri qabul qildik to'g'ri tan olib xatoyngiz shu fursatdan foydalanib shuni aytib qo'yaylik dedik alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan <Sessizlik>